bugun sizlar bilan ingliz tilida uy quramiz sababi uy qurish va ingliz tili o'rganish bu bir biriga o'xshab ketadigan protsesslar hisoblanadi sababi ikkalasida ham step by step ya'ni ketma ket ketishimiz kerak bo'ladi birdaniga misol uchun uy qurib tashlaolmaymiz yoki birdaniga misol uchun fundament qilmasdan yoki devorlarni qilmasdan turib tomini yopa olmaymiz xuddi shunaqa ingliz tilida ham zo'r gapira olish sekin sekin noldan fundamentini qurib undan keyin g'ishni terish bilan bo'ladi bu jarayonni sizlar bilan bugun ko'rib chiqamiz va bu ingliz tilini endi man qanaqa qilib o'rgansam ekan nima qilsam ekan qanaqa o'rganiladi yoki voy ingliz tili vоshe bosh og'riqku qanaqa qilib o'rganaman deydiganlar uchun tayyorladik agarda sizlar bizani bu maslahatlarimizga quloq solsanglar va ingliz tilini shu orqali o'rganadigan bo'lsanglar ingliz tilini oson va tez o'rgan olasizlar ingliz tilini eng birinchi bo'lib nima o'rganish kerak eng birinchi bo'lib grammatika o'rganish kerak grammatika bu istalgan tilinglarni olinglar buni основаsi ya'ni asosi hisoblanadi xuddi uy qurayotganda bunday yer bo'm turibdi turibdida borib sharta g'isht terib ketmaysizlar-ku. birinchi bo'lib nima qilinadi katlavon qaziladi yoki fundament qo'yiladi xuddi shunaqa ingliz tilining grammatikasi ham uyni fundamenti bo'ladi ko'pchilik so'raydida mana man grammatika kerak emas aka menga men grammatika grammatika qilib o'tirmayman menga speaking qilib bering aka men ingliz tilida chетки gaplashib tashlay deb aytishadi yoki hozir anai logistikada ishlash moda bo'lyaptiku ko'pchilik so'raydi aka menga grammatikalar kerak emas, de, men shu man logistikaga ishga kirib olishim kerak o'shanga gaplashishni menga o'rgatib qo'ying deyishadi gap bo'lishi mumkin emas o'rgatamiz lekin siz o'sha gapirmoqchi bo'lgan gapingizni to'g'ri yoki noto'g'riligini grammatika orqali bilsangiz bo'ladi o'zi umuman tillarni biza ikki xil o'rganishimiz mumkin birinchisi taqlid qilib ya'ni imitation orqali ikkinchisi bo'lsa darsga boramiz darsda o'tirib o'rganamiz biz o'zbek tilini mana o'rganganmiz boshida tug'ilganimizda o'zbek tilini bunaqa gapirmaganmiz lekin qanaqadir pроtsеslardan o'tib o'rganganmiz o'zbek tilini o'rganish uchun qanaqadir kursga yoki maktabga borganmizmi yo'q nima qilganmiz biza o'zimizdan kattalarni gapini imitate qilganmiz ya'ni taqlid qilganmiz kichkina bolani mana olinglar bir yoshli bola endi yurishni boshlagan va gapirishni boshlagan odatda u birdaniga anu tez gapira olmaydi yoki birdaniga anu qiyin gapira olmaydi. nima qiladi kattalarni aytayotgan gapini sekin sekin qaytarishga harakat qiladi misol uchun nonni nanna deydi yoki ada deb aytishi mumkin juda soddagina aytiladigan so'zlarni va shunaqa qilib boshqalarni ko'zidan kattalarni aytayotgan gapini quloq solib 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 o'zini ingliz osha o'zbek tili yoki til grammatikasini boyitib boradi lekin bu yerda bitta narsa bor buni o'rganayotgan paytida u kichkina bola bilmaydi bu mana bu subjekt mana bu verb mana bu ega kesim mana bu подлежаюhi mana bu prilagatelniy deb o'rganmaydi u faqatgina taqlid qiladi shunaqa qilib o'rganish ham mumkin buni ko'pchilik mana kichkina bolalar o'rganadi yokii umuman tilni bilmasdan chetga ketganlar bora deylik green card yutishadi va amerikaga ketishadi ingliz tilini unaqa bilishmaydi va u yerda o'rganishadi buni ham imkoni bor ular ham imitiat qilishadi demakki mana bu joyda thank you deyish kerak ekan thank you degani manimcha bizadagi rahmat degani bo'lsa kerak deb uh, o'rganishadi bu bitta varianti agarda sizlarni ham chetga ketish imkoniyatinglar bo'lsa yoki chet elda yashash imkoniyati bo'lsa shuni shundan foydalansanglar bo'ladi lekin bu ozgina qiyinroq bo'ladi sababi kichkina bola bir yoshda boshlasa toki besh yoshgacha uje gaplasha oladigan bo'ladi orada to'rt yil o'tadi agarda sizlar ham shunaqa o'rganmoqchi bo'lsanglar marhamat amerika angliyaga borib uch to'rt yilda shunaqa o'rganishga tayyor turinglar ya'ni bu bir ikki yilda yoki qanaqadir uch to'rt oyda bo'ladigan narsa emas bu bitta imitation ya'ni taqlid qilish orqali o'rganish ikkinchisi bo'lsa darsda o'rganish darsda o'rganadigan bo'lsak demakki biza birinchi bo'lib grammatikadan boshlashimiz kerak nimaga grammatika ozgina oldin aytganimizdek bu fundament misol uchun man har kuni ertalab oltida turaman deyishi nimaga biza o'zbek tilida mana bunaqa demaymiz man turadi olti ertalab shunaqa desak bo'lmaydimi bo'lmaydi albatta chunki bu g'alati eshitiladi lekin -le, biza to'g'risi nima bo'lishi kerak man ertalab oltida turaman ya'ni bu yerda turaman so'zini nimaga oxiriga qo'yyapmiz nimaga boshiga qo'ymayapmiz nimaga man turaman soat olti desak bo'lmaydimi bo'lmaydi sababi bu grammatikaga xilof bo'ladi biza boya aytganimdek o'zimizni o'zbek tilini imitate qilib taqlid qilib o'rganganimiz uchun bu narsa nimaga to'g'riligini bilmaymiz bizaga unaqa qizig'i ham yo'q lekin bu narsa to'g'ri endi agarda sizlar ingliz tilini imitate qilib emasda sinfda o'rganayotgan bo'lsanglar sizlar buni bilishinglar kerak nimaga man turadi ertalab oltida emasda man ertalab oltida turaman shu turaman degan so'zni oxiriga qo'yishim kerak ekan deb o'zingizga o'zingiz savol berishingiz kerak va bu savolni javobini sizlar grammatikadan olasizlar demak birinchi bo'lib grammatikani o'rganamiz ya'ni o'sha logistikaga kirmoqchi bo'lganlar yoki faqatgina speaking o'rganmoqchi bo'lgan do'stlarimizga ham tavsiya gap yo, o'rganinglar lekin sizlar to'g'ri gapira olishingiz uchun oldin grammatikani o'rganishingiz kerak bo'ladi bu grammatikani o'rganayotgan jarayoningizda sizlar endi so'zlarni ham o'rganib boringlar ya'ni faqat grammatika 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 emas-da, bu ozgina yoniga so'zlarni ham qo'shish kerak o'quvchilar bo'ladi murfi kitobi bora mashhur murfi kitobi usti qizil rangi bor keyin ko'k rangi bor buni hammasini qilib chiqishadida aytishadi voy man uch oyda to'rt oyda murfini hammasini tugatib tashladim deyishadi lekin ular bilan biz ingliz tilida gaplashmoqchi bo'lsak ingliz tilida unaqa zo'r olmaydi yoki mana bu so'zni bilasanmi desa bilisha olmaydi oz ular o'zligisini -no o'zlis'isi nima qilib qo'yishgan bo'ladi o'zligisini -no bank of grammar qilib qo'yishgan bo'ladi yoki ya ya'ni grammatika bilan to'la bir omborga aylantirib qo'yishgan bo'ladi o'zligisini -no shuning uchun faqatgina grammatika emasda bu grammatikani o'rganish jarayonida v ham e'tibor beramiz ya'ni so'z boyligimizni oshirishga harakat qilamiz uning uchun nima qilish kerak Mana kursga boryapsizlar kursga borganingizda beginner kitob beriladi mana shu beginner kitobdagi hamma so'zlarni yodlab olinglar A dan Z gacha bitta dona ham qolmasin nimaga buni qilish kerak sababi sizlar endi boshladinglar ingliz tilini bu xuddiki anu suv quyilmagan 10 yil davomida suv quyilmagan bitta joyga o'xshaydi nima qilish kerak u yerda ekin ekish uchun u yerda daraxtni ko'karib chiqishi uchun yoki ertaga meva yoki sabzavotlar olish uchun hamma joyga suv quyishimiz kerak bo'ladi bitta ham joyi ya'ni 1 sm joy ham qolish kerak bo'lmaydi xuddi shunaqa Kitobingizda ham hech qanaqangi so'z qolib ketishi kerak emas hamma so'zlarni yodlab chiqishingiz kerak bo'ladi chunki sizlar beginnerdan boshladinglar va beginner degani beginnerdagi eng asosiy so'zlar beriladi beginner elementary pre, inter mana shu hamma so'zlarni yodlab olsanglar sizlar ingliz tilida asosan ishlatiladigan so'zlarni yodlagan bo'lasizlar shu joyigacha grammatikani o'rgandinglar so'z boyligingizni orttirdinglar endi nima qilamiz endi, yani, bunarsan. endi yani, organi bu narsalarni e, ya'ni miyamizga joyladik bu narsani bu narsani biza prakticda endi ishlatishimiz kerak ya'ni faqatgina o'rganib o'rganib yuraverish emas endi buni ishlatishimiz kerak misol uchun sizlar ovqat pishirishni o'rganmoqchisizlar-da, ovqat pishiradigan kursga boryapsizlar kurs beradi qara mana buni qo'shasan mana bunaqa retsept bo'ladi mana buncha tuz qo'shishing kerak mana buncha yog' qo'shihing kerak deyapti sizlar hammasini bilasizlar teorетическиy hammasini zo'r bilasizlar lekin o'zinglar ovqat qilib ko'rmasanglar bu narsa faqatgina bu yerda qoladida keyin ertaga o'rtog'inglarga maqtanib v man kurs ovqat pishirishni yorib yuboraman qozon bilan bizda tashlayman deb birinchi marta endi qilib ko'rmoqchi bo'lsanglar tagiga oldirib yuborishinglar mumkin shuning uchun o'rganish jarayonida ham praktika qilish kerak misol uchun ya'ni sizlarni oshpaz o'qituvchinglar qara mana buncha tuz qo'shasan desa o'sha narsani o'zinglar qilib ko'ringlar yoki qara mana bu mana bunaqa to'g'raysan desa o'zinglar oz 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 oz. <laughs> shunaqa to'g'rab ko'ringlar ingliz tilida ham xuddi shunaqa narsa o'qituvchi sizlarga grammatikani o'rgatdi va so'zlarni o'rgatdi endi sizlar ana o'sha grammatika strukturalari va so'zlar orqali o'zinglar gap tuzinglar va kichkina kichkina tekstlar tuzishni boshlanglar va vaqt o'tishi bilan sizlar qanchalik qiyin grammatika strukturalar va high level so'zlar ya'ni yuqori darajadagi so'zlarni yodlaganingiz sari sizlarning o'zinglarni yozayotgan tekstinglarni уровень ham darajasi ham kattalashib boradi ya'ni sizlar sodda emasda qiyinroq yoki uzunroq tekstlar yozishni boshlaysizlar bu bilan sizlar уже mana bu yerdagi miyadagi bilimlarni уже praktikaga ham o'tkazayotgan bo'lasizlar bu jarayonda bitta juda muhim jihati bor ya'ni tekstlarni yozishni boshlaganinglarda sizlarni eng birinchi maqsadinglar to'g'ri yozish bo'lishi kerak ya'ni accuracy bo'lishi kerak grammatik jihatdan to'g'ri bo'lishi kerak gaplaringlar man har kuni maktabga boraman demoqchi bo'lsanglar i am go to school deb qo'ymanglar nimaga chunki bu yerd m ishlatmasligimiz kerak i go to school every day yoki yokigi continus o'rganinglar present continus masalan uchun hozir maktabga ketyapman deydigan bo'lsanglar i am going to school right now deysizlar lekin ko'pchilik o'quvchilar ok shu yerga qoyishadi qo'yishadida lekin ingni esdan chiqarib qo'yishadi i am go to school deb qo'yishadi yoki m esdan chiqib qoladi i going to school deb qo'yishadi shunaqa jihatlarga e'tibor beringlar beringlarda hamma narsa hamma yozgan tekstlaringizni grammatik jihatdan hech qanaqa xatosiz yozishga harakat qilinglar bu birinchi maqsad bo'lishi kerak ana undan keyin sizlar уже vaqt o'tib hech qanaqa unaqa katta xatolar qilmayapsizlar ana endi yozayotgan yana ham anai qiyin strukturalar bilan tuzishga qiyin so'zlarni ishlatishga harakat qilib a higher level gaplar tuzinglar bu bilan mana bu zo'r gaplar tuzib tashlar ekanu чтето eshitilmagan gaplar deb aytsin odamlar bu yerda ham yana bir bor takrorlab aytaman birinchisi sizlarni grammatika jihatdan to'g'ri gap tuzishinglar ikkinchisi bo'lsa u gaplarni chiroyli qilib ana tesha tegmagan so'zlar bilan boyitishinglar bo'ladi ana end bitta takrorlab olaylik qanaqa bosqichlardan o'tdik biza birinchi grammatikani o'rgandik grammatika bilan birga o'rgandik va ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin уже bizada grammatika va bo'yicha qanaqadir bilimlarimiz paydo bo'ldi va ana undan keyin u bilimlarni biza praktikada tekst yozish orqali davom ettiramiz ma'lum bir vaqtda tekstlarni ko'p ko'p yozishni boshlaymizda va bu tekstlarimiz уже uzunlashishni boshlaydi ana undan keyin biz speaking o'tamiz speakingda speaking bu til o'rganishi eng cho'qqisi inson o'zi nimaga til o'rganadi kinolarni balki tushunish uchundir yokiki prosto o'zi qayerlargadir doq заметка yozish uchundir ya'ni для галочка ku shunaqa bo'lishi mumkin lekin ko'pchilik shu ingliz gaplasha olish uchun yoki anavi o'zi prikol ham qilishadiku yosh kola nima qilyapsan deshadi ha ingliz tili a yo'q qani mana bunaqa deb ko'rchi deyishdiku ya'ni u yerda ham silarni spikinlarni tekshirishmoqchi bo'lishadi yaqinda mani bitta o'quvchim beginner o'quvchim edi bu o'quvchimni adasi dubayga olib borib keldilar va dubayda magazinga kirishganda davay qani odil gapirchi gapird debdilar va u o'quvchim gapira olmabdi endi yani beginner o'quvchi nimani gapira oladi juda chegaralangan bo'ladi uni e, grammatikasi bo'lsin yoki so'z boyligi bo'lsin nutqi juda chegaralangan bo'ladi va bu o'quvchim gapira olmagandan keyin adasi ozgina jahli chiqib urushib beribdi voy san shuncha kursga -sa, boryapsan inglizcili o'rganyapsanu no, haligacha gapira olmaysan deb keyin keldilar manga shunaqa deb aytdilar endi yani man ularga tushuntirdim aka okay, buni mana bunaqa bunaqan etaplari bor shu etapdan keyin uje gaplashishni boshlaydi ana o'sha paytda endi urushsangiz olmasa urushsangiz bo'ladi deb tushuntirdim demak bu bilan nima demoqchiman bu bilan hamma narsa baribir eng piki speaking ya'ni biza bitta tilda o'sha tilda zo'r gaplasha olish uchun o'sha yerdagi o'sha davlatda yashaydigan odamlar bilan bemalol muloqot qilish uchun o'rganamiz demak speakingga endi de o'tish kerak bo'ladi grammatika va kabilarni o'rgangandan keyin mana mana shu yerda yana savollar ko'p bo'ladi ustoz yoki mistr karimov spiking qanqa qilib oshirsam bo'ladi deyishadi spekingni oshirishni yo'li şey bu speaking qilish bo'ladi ya'ni sizlar qanaqadir narsalarni yodlab olib yoki nimadir strukturani o'rganib olib speaking qil speakinglarni oshirmaysizlar speakingni faqatgina you know, ya'ni gapirishinglar kerak bo'ladi bu gapirishda sizlarni ikkita variantinglar bor bir countriesga borasizlar va u yerdagi odamlar bilan gaplashasizlar endi bu ozgina qimmatga tushadigan narsa ikkinchi variantimiz bo'lsa o'zbekistonni o'zida ingliz tilini yaxshi biladigan bitta odamni topasizlar va u bilan ingliz tilida gaplashasizlar endi bu ham chegaralangan bo'lishi mumkin bunaqa odamlar bo'lmasligi mumkin atrofingizda yoki ularning vaqti bo'lmasligi mumkin unda nima qilasizlar anai yozgan tekstlaringlar bor edi-ku. ana o'sha şey, yozgan tekstlarilarni yodlaysizlar va oynaga qarab turib xohlasanglar oynaga qaramasangiz ham bo'ladi o'zinglarga o'zinglar gapirib berasizlar va buni kun davomida misol uchun bitta tekstni shunaqa qilinglar yoki ikkita tekstni shunaqa qilinglar buni qilib qilib borib уже sizlar riytingdan uje spikingga o'tganinglarni ham o'zinglar bilmay qolasizlar уже ravonlikka o'tasizlar ya'ni bu yozilgan narsalarni o'rgangan grammatikanglarni уже sizlar praktikada ham spekingda ham ishlatayotgan bo'lasizlar ana endi mana shu videomizni oxirida -oh yana bitta samap qilamiz endi uy qurish bilan bog'laymiz biz uy qurayotganda birinchi bo'lib fundament qo'yamiz fundament qo'yishimiz bu bizani grammatikamiz bo'ladi ana undan keyin fundamentni ustiga g'isht teramiz bu bizanibo'ladi g'isht tergandan keyin biz uyimizni tomini yopamiz bu tomini yopish bizani ingliz tilida gaplasha olishimiz bo'ladi ya'ni o'rganilgan grammatika va vocabularyni amalda ham ishlatish bo'ladi oxirgi etap bo'lib biz uyimizni endi chiroyli qilishga harakat qilamiz bu fasadi bo'lishi mumkin yoki uyi interyeri bo'lishi mumkin bu endi bizani pronunciationimiz, ya'ni ingliz tiliga talaffuzimiz bo'ladi bu talaffuzni oshirish uchun albattaki endi ko'proq ingliz tilida gaplashadigan videolarni ko'p ko'p ko'rishimiz kerak bo'ladi demakki uyqurish ham xuddi ingliz tilini o'rganishga o'xshagan narsa yoki наоборот bular hammasi etapma etap ketish kerak bo'ladi bu etaplarni sizlar follow qilganingizda, ya'ni sizlar amal qilganingizda ingliz tilini oson va tez orada o'rganib olasizlar